Shuncha mehnat haq ketdi, zo'r pul tushadigan joy edi. Mikrofonni o'rtakashga berdimda, shu borib, "Ha" desam, "Aytmayman" deydi. "Nimaga?" desam, "Ha, sonra onalar, ayollar o'tirgan stolga qarang" dedi. Shuni ayollar o'tirgan stolga qarasam, stol ustida aroq ham bor, konyak ham bor, vino ham bor. Ichib o'tirishibdi xotinlar. Ha desam, "Aroq ichgan xotinlarga ona haqida shuni aytaman, aka" deydi. Man aytdim, "Qaytanga tezroq yig'laydi-ku" dedim, "Yaxshi emasmi?" dedim. "Aytolmaysan, senga nima farqi bor?" dedim. Sen "Qo'ying, aka" deydi. "Ustozimni qo'shig'ida" deydi, "aka" deydi. "U qo'shiqni orasida xokipoyingizni ko'zimga suraydigan joylari bor, aka" deydi. "Bu onaxonni qarang, xokipoyida bo'sh butilka turibdi, aka" deydi. Rosttalab. Rosttalab ichib o'tirishibdi. To'y degan sayt keyingi davraga chiqqanda dedi, "Yurib gapiring, odamlar ichiga kirib gapiring" dedi. Haqiqatda keyingi davrada ayollar tomonga yurib sekin o'tsam, xotinlar bir ikkitasi kayf bo'lib qolgan. Voy, ayollar kayf bo'lsa ham shirin bo'lib qolar ekan, ey. Bittasi qip-qizil bo'lib qolgan. Men anekdot aytyapman, menga qarab. U anekdot, u gap otyapti deb o'ylayapti meni. Menga ham farqi yo'q-da. Ha, opa. Ichdingizmi? Ichganim yo'q. Qizarib ketibsiz. Pivo ichdim deydi. Mani kechirasizlar edi, erkak kishini ichgani qanaqa xunuk ko'rinsa, ayol kishini ichgani undan 5 bat 100 barobar xunuk ko'rinar ekan. Mani kechirasiz, men ham ko'rgan narsamni aytyapman-da, xunuk ko'rinar ekan bu holat. Ha, shunaqa to'ylarimiz ham bor.